Assalomu alaykum, efirda yangiliklar 24 dasturi. Xabar berib borayotganimizdek, bugun ertalab Sirdaryo viloyatidagi Sardoba suv ombori to'g'onidan suv chiqqan. Mutaxassislarning fikricha, bunga kechasi yoqqan kuchli yomg'ir va shamol sabab bo'lgan. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev zudlik bilan Sirdaryo viloyatiga yetib bordi. Davlatimiz rahbari boshchiligida voqea joyida hukumat komissiyasi tashkil etilib, favqulodda vaziyat oqibatlarini bartaraf etish, vaqtincha ko'chirilgan aholiga har tomonlama yordam berish bo'yicha barcha chora-tadbirlar ko'rilmoqda. Hamma masalalar shu joyning o'zida hal etib borilmoqda. Favqulodda vaziyatlar vazirligi va boshqa xizmatlar safarbar etilib, suv ombori yaqinidagi mahallalar aholisi xavfsiz hududlarga evakuatsiya qilindi. Qutqaruv ishlariga ko'plab vertolyot va maxsus texnikalar jalb etilgan. Prezidentimiz aholi vakillari bilan uchrashib, sarosimaga o'rin yo'qligini, aniq reja asosida tezkor chora-tadbirlar olib borilayotganini ta'kidladi. Endi bu ham bir sinov, hech kim kutmagan sinov. Eng katta qilgan harakatimiz odamlarni ehtiyot joylarga ko'chirishdi. Sizlar mana shu Oqoltin rayonida rahbarlari, oqsoqollari, nuroniylari, mahalla raislaridan iltimos qilaman. Hozir odamlarda saramjon qilib, hammamiz mahalla-mahalla bayqib yig'ib olib, hamma sharoitini vaqtinchalikka yaratib beramiz. Odamlarni hozir yig'ib uylarga joylashtirib, nonini, ovqatini, hamma sharoitini yashatgan joy qilishimiz kerak. Mahalla-mahalla joy qilamiz. Mahalla rais bilan uchastka bo'yib o'tirib olib, hamma sharoitini yaratadi. Hamma kuch vositani shunga safarbar qilamiz. Sharoit yaxshi bo'lmagancha bironta rahbar, manbosh hech yerga qimillamaymiz. Eng katta narsa o'zlaringni qo'lga olishlaring kerak. Bu endi hech kim kutmagan palakat. Biroq taxmin qilib bo'lmagan palakat. 20 yil og'ir keldi. Bu pandemiya ham bir balo bo'ldi. Mana shu og'irlikni yelkamizga olib chidashimiz kerak. Sabr bilan hozir xato qilishga haqqimiz yo'q. Odamlarni vohima qildirmash kerak. Ayniqsa ayollar, yoshlarni tinchish kerak. Bironta xonadon, bironta aholimiz e'tiborsiz qolmaydi. Joyini ham qilib beramiz, sharoitini ham qilib beramiz. Sizlar bilan bamaslahat qurilishlarni boshlaymiz. Xudoni o'zi hammamizga sabr bersin, o'zi qo'llab-quvvatlasin. Kechqurun men o'zim borib sizlar bilan suhbat qilib, bugungi ma'lumotlar va ertaga rejalarni kelishib olamiz. Sog' bo'linglar. Rahmat. Davlatimiz rahbari vertolyotda borib, Sardoba suv ombori to'g'onining suv chiqqan qismini ko'zdan kechirdi. Hukumat komissiyasi va mutasaddi rahbarlarga to'g'onning mazkur qismini tiklash va uning oqibatlarini bartaraf etish bo'yicha qo'shimcha topshiriqlar berdi.